iqtidorli bolalarni o'qitish, kelajak liderlarini tayyorlash kabi ezgu maqsad yo'lida tashkil qilingan prezident maktablarida tahsil olish ko'plab o'quvchilarning orzusi. Buxoroda o'z faoliyatini boshlagan prezident maktabi viloyatlik eng iqtidorli, eng bilimli bolalarga o'z orzulari, maqsadlari sari intilishda g'ayrat bag'ishlamoqda. O'quv dargohining ochilish marosimi, u yerda yaratilgan qulaylik va sharoitlar haqida muxbirimiz xabar qiladi. Buxoro shahridagi prezident maktabiki gektar hududda zamonaviy loyiha asosida 168 o'ringa mo'ljallangan 2 qavatli o'quv binosi, 3 qavatli yotoqxona, barcha sharoitlarga ega mehmonxona, gimnastika va sport zallari, suv havzasi, oshxona va dars tayyorlash xonalari barpo etildi. Endilikda maktabda Buyuk Britaniya, Yangi Zelandiya, AQSh kabi xorijiy davlatlarning yuqori malakali o'qituvchilari bilan bir qatorda mahalliy pedagoglar ham yoshlarga ta'lim berishadi. Albatta bunday nufuzli va zamonaviy talablar asosida barpo etilgan ta'lim muassasasida o'qishni istaydigan o'g'il-qizlar ko'p topiladi. Bunday mukammal zamonaviy shart-sharoitlarga ega maktabda ta'lim olish O'zbekistondagi barcha O'zbekiston yoshlarining orzusi bo'lsa kerak. Darslar juda qiziq o'tiladi. Barchasi biz yoshlarga qaratilayotgan e'tibor va g'amxo'rliklar va albatta o'ylaymanki, bu Prezidentimiz tomonidan bizga bildirilayotgan ishonch belgisi. Biz yoshlar albatta bularni oqlashimiz kerak. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab Buxorodagi prezident maktabida tahsil olish maqsadida 6000 nafardan ortiq talabgor hujjat topshirdi. Ularning bilimlari 2 bosqichda sinovdan o'tkazilib, yakuniy natijalarga ko'ra 144 nafar o'quvchi saralab olindi. Prezident maktabida o'quvchilarimiz qo'shma dastur bo'yicha o'qiydi. Bu yerda STEM fanlari bo'yicha o'qituvchilarimiz xorijdan ham mahalliy o'qituvchilarimizdan birgalikda dars o'tib, bunday ta'lim standarti bolalarimizning kelajagi uchun juda muhim. Nima uchun? Chunki bunday bilimlar bizlarni yoshlarimizni kelgusida juda yuqori darajalarga erishishga yordam beradi. Buxoro shahridagi prezident maktabi ning tantanali ochilish marosimida ta'kidlanganidek, yoshlarning intellektual va ijodiy salohiyatini rivojlantirish, iqtidorli bolalarni qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish yoshlarga oid davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Tadbir ishtirokchilari ta'lim muassasasida yaratilgan shart-sharoitlari bilan yaqindan tanishdi. Ota-ona uchun farzandining kamolini, iqbolini ko'rishdan da ortiqroq baxt yo'q. Shu bois yangi va zamonaviy maktabda o'qishni boshlagan o'quvchilarning ota-onalari yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan juda mamnun. Maktabni ko'rdik, sinfxonalari, yotoqxonalar, sport majmualari juda ham bir chiroyli ekan. Ko'rib juda ham ko'zimiz quvondi. Shunday joyda o'qiydi bizning farzandlarimiz. Mening 2 ta nabiram eng yuqori ballarini olib prezident maktabiga qabul qilindi. Bu men uchun albatta iftixor, chunki o'zim pedagogman. 56 yil umrim shu pedagoglik bilan bog'landi. O'zbekiston bu yoshlar mamlakati. O'zbekistonda yoshlarimizning iqtidorlilari nihoyatda ko'p. Iqtidorli bolalar, iqtidorli yoshlar bular mamlakatimizning oltin fondi. Aynan ana shu oltin fondni biz qancha asrab avaylasak, qancha bularga sharoitlar yaratib bersak, qancha bularni qo'llab-quvvatlasak, bilingki, ertagi turmushimiz albatta farovon bo'ladi. Prezident maktabi tabir joiz bo'lsa vatanimizning keyingi kelajagini yaratuvchi yangi avlod maktabidir. Bunday ta'lim muassasalarida ta'lim tarbiya olgan yosh avlod kelajakda yurtimiz taraqqiyotiga xizmat qiladigan, uning nomini jahonga yanada tanitadigan insonlar bo'lib yetishiga ishonamiz.